بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى منا شو مبارك قدر كشسدة قليكن دعالارمز إبادتلارمز قبول قيان بسن. İnşallah mana bugünkü tayinlagan mavzularimiz oxirgisi bu mana shu jannatga oshiqlar yoki jannatning ba'zi fazilatlari haqida, sifatlari haqida gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. Bir kishining uyiga mehmon kelsa, u mehmonni albatta mezbon, sohibi bayt, uy egasi hurmat qilishlikka harakat qiladi. Aşını çok kuras. Hurmat kılışlıkka hareket kıladı. Dalili, mehmahana degen uyga olib kiradi. Tahça degen joydan hiç kaçan başka odamlarga solinmaydigan ko'rpa to'shaklarni olib soladı. Ve özü yiydigan ovqatdan ziyodaroq ovqatni kıladı. Qo'ying ki, ana şu uyga kelgan odamni mezbon hurmat qilishlikni xohlaydi. Endi bu mezbon qanchalik shuni yoqib qo'yinglar, ventilyatorlarni o'chirmanglar. O'chirib qo'yinglar suv yana boqaga. Sohibi bayt qancha karami keng, qancha qo'li katta, qo'li bir uzun, qo'lida dunyosi katta bo'lsa, kelgan mehmonni shunchalik hurmat qila oladi. Birodarlar, jannat Alloh taoloning mehmonxonasi. Jannat bu lug'atda bog' degani. Jannat bog' degani. Jannat bu har bitta mu'minni orzu qilgan, borishligini qasd qilgan va harakatlarini bir nihoyasi bo'lgan, maqsadini oxiri bo'lgan joy bu jannat. Hammamiz jannatga borishni xohlaymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qilayotgan ekanki, Alloh azza va jalla odam bolasini yaratibdimi, albatta unga ikkita joy tayinlaydi nargi dunyoda. Bittasi albatta do'zoxdan bo'ladi, bittasi albatta jannatdan bo'ladi. Dunyoda jahannamdagi uyini vayron qilib, jannatdagi uyini obod qilganlar jannatga boradi. Va dunyo hayotiga berilib, dunyodagi uyini obod qilishlik uchun jannatdagi uyini vayron qilib, do'zoxdagi uyini obod qilganlar do'zoxga boradi. Ana shu do'zoxga tushib, jannatdagi joyini qoldirib qo'ygan kishilarda joylarini jannatga kirganlar meros qilib olar ekan. Birodarlar, har bittamiz uchun jannatda va jahannamda joy bor. Qaysinisini tanlashligimiz o'zimizni ixtiyorimizda. Albatta, jannat hammani orzu qilgan joyi, lekin u yerga borishlik mashaqqat. Jannat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda keladi, 100 daraja degan, bizni til bilan aytganda 100 etaj deyilgan. Bandalarni qilgan amallari qancha bo'lsa, jannatdagi ularni egallaydigan darajalari ham mana shunday belgilanadi. Daraja dedik. Daraja degani yuqoriga ko'tariladi deyiladi. Darakot degani chuqurga. Jannatda darajalari bor, yuqoriga ko'tariladigan, jahannamda darakot chuqurlari bor. Chuqurga tushish osonmi yoki yuqoriga ko'tarilishlikmi? Alloh subhanahu va taolo jannatni yaratib bo'lgandan keyin Jibril alayhisalomga borib, jannatni ko'rib keling dedi. Jabrol alayhisalom jannatni ko'rib u yerdagi ne'matlarga guvoh bo'lgandan keyin kelib aytdiki, Alloh azza va jalla izzatinga qasam, jannatingni biror bir kimsa sifatini eshitmas ekan, albatta unga kirishiga harakat qiladi va hamma jannatga kiradi u yerda zo'rligidan dedi. So'ng Alloh taolo jannatni makorih insonga yoqmaydigan amallar bilan, nafsini sindirish kerak bo'lgan ishlar bilan, insonga og'ir bo'lgan amallar bilan o'rab qo'ydida, endi borib ko'rib kelinchi dedi. Borib jannatda o'rab turgan, makruh bo'lgan, insonga yoqmaydigan amallarni ko'rib turib, Parvardigor, jannatinga hech kim kira olmaydi dedi. Haqiqatan qarang-da, bizni jannatga boradigan qaysi ishni tashlamang, albatta bizning nafsimizga yoqmaydi. Alloh azza va jalla jahannamni yaratdi va Jibril alayhisalomga borib ko'rib keling dedi. Jahannamda borib ko'rdi va kelib aytdiki, Parvardigor, jahannamga hech kim tushmaydi dedi. Chunki u yerdagi narsani eshitsa hech kim borgisi kelmaydi dedi. So'ng Alloh azza va jalla jannat jahannamda insonga yoqadigan shahovatlar bilan o'rab qo'ydi.
Endi ko'rib kelinchi dedi. Shaxs, ya'ni insonga yoqmaydigan ishlarni qiluvdi inson qilsa jannatga kirar ekan, inson ko'ni kusagan narsani qilsa jahannamga borar ekan. Ko'rib kelyaptiki, Parvardigor do'zaxinga birorta odam tushmay qolmaydi dedi. Xuffatil jannatu bil makarih va xuffatin naru bis shahawat. Jannat insonga yoqmaydigan narsalar bilan o'ralgan, jahannam insonga yoqadigan narsalar bilan. Islom hukmlarini qarangda. Ko'ningizga yoqqan ishni qilaveringda, ko'ningiz kusagan ishni qilaveringda, boradigan joyingiz tayin. Va aynan ana shu nafsingizni sindiringda. Va nafsin va ma sawaha fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Nafs Alloh taolo shunday yaratdiki, yaxshilik ham qila oladi, Alloh ilhom bergan. Yomonlik ham qila oladi. Qad aflaha man zakkaha. Nafsini poylagan yutdi, nafsini ko'yiga kirgan, nafsini xor qilgan yutkizdi. Oddiy arifmetika. Jannat eshigini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi bo'lib taqillatadi. Hadislarda keladi, jannat eshigini birinchi bo'lib men qoqaman dedi Rasululloh. Shunda jannat qo'ruvchisi Rizvon farishtasi kim deb so'raganda Rasululloh o'zini tanitganda sizdan boshqasiga birinchi bo'lib ochmaslikka buyurilganman dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu hadisni eshitib turgan, aytib turganda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, shunda men yoningizda bo'lsam, dedi, shunda siz albatta meni yonimda turasiz" dedi. Ana birodarlar. Ana nimani qo'ygan ular. O'shunda yonimda turasiz dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin ummati kiradigan bo'lsa, ummatidan birinchi bo'lib Abu Bakr Siddiq kirar ekan. Roziyallohu anhu. Jannat ga avval kiradigan 3 kishi haqida gapiradigan bo'lsak, birinchisi shahid, ikkinchisi afif mutaaffif, uchinchisi ibodatni chiroyli qilgan va qo'l ostidagi kishilarga dinni nasihat qilgan kishi deyildi. Birinchisi shahid, tushunarlik. U joni chiqishligi bilan jannatga kiradi u. Ikkinchisi afif mutaaffif. Shu zamonamizda shu sifatdan ancha kam bo'lib qolganda iffat degan narsa. Iffat degani bu birovni qo'liga qaramaslik. Birovga dardini aytmaslik. Bu kamda hozir ikkitadan to'plandi, bir ikkinchisiga albatta nima qiladi? Yo, mol ovqat yemay qo'ygandan shikoyat qiladi, yo xotini gap aytilmay ekandan shikoyat, yo bo'lsa hech bo'lmasa eng kamida nimadan shikoyat qilamiz? Ishlar shunday ekanligidan shikoyat qilamiz. Dardini birovga aytmagan, dardini faqat Allohga to'kib solgan banda afif bo'ladi, iffatli bo'ladi. Shu odam jannatga kiradigan ikkinchi odam bo'lar ekan. Uchinchisi ibodatni zo'r qilgan va qo'l ostidagilarga dinni nasihat qilgan. Nasihat xususida. Nasihat Alloh uchun, payg'ambar uchun, kitob uchun va ummatul muslimin va ummatihim deyiladi. Bir musulmon ikkinchi musulmonga qilgan nasihati Allohni va Rasulini eslatmasa, jannatni do'zaxni eslatmasa nasihat qilmay qo'yursin. Ya'ni sizni menga beradigan nasihatingiz Allohni eslatmayotgan bo'lsa, menga nasihat qilmay qo'yaring birodar. Chunki sizdagi kalla menda ham bor. Sizdagi tajriba menda ham bor. Shunday nasihat qilingki, Allohni eslatsin sizni nasihatingiz menga. Sen uka, sayma. Sen chek. Nasihatmi bu? Sen chekma, sen ich. Nimasi ozroq? Bu ham nasihat. Lekin bu nasihat emas. Shu nasihatingiz Allohni eslatsa, inni nasihat ekan. Jannatga kiradigan 3 ta kishi mana shular bo'ldi. Jannatga mana hali sifatlar haqida keladi, bir 20 ta band qilib belgilab chiqdim. Alloh hozir qilgancha sizlar toqatingizni ko'targancha o'qib beraman. Chunki buni bu yog'iga mendan keyin bir mavzu yo'q. Shuning uchun mana shu men qo'limda sizlar hozir qancha gapirsam sabr qilasizlar. Alloh taolo tabassum qilgan ekan. Jannatga oxirgi bo'lib kiradigan kishi haqida ham gaplashamiz. Ular birinchilarni hal qilib oldik. Rasululloh kelar ekan, mana shu 3 ta odam kelar ekan. Jannatga oxirgi bo'lib kiradigan kishi haqida Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu jannatga oxirgi bo'lib kiradigan odam haqidagi aytilgan hadisni aytib turib, Alloh taolo jannat jahannamdan bir bandani chiqarar ekanda, hali kishi jahannamda o'tidan o'maylab zo'roq qochib qolar ekan. O't bir olib bir olmay o'malab chiqib, jannat o't yetmay qolgandan keyin qarab turib, "Sendan meni saqlagan Allohga hamd sanoq bo'lsin" deb xursand bo'lib turganda Alloh azza va jalla chiq, kim jannatga der ekan. Hali banda jannatni olga borib, "Endi men hammadan keyin qoldim. Jannatda menga joy qoldimikin?" deb turib, eshikning tagidan qaytib olar ekan. Parvardigor, "Jannating to'lib qoldi-yu. Hamma joyini olib bo'pti-yu" desa, "Senga
dünya padişahlarını boyligi çelik, yer yüzündeki mülkçelik mülkten tepetini versem razı mı sen derken? Mislahu, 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 beş metre derken, dünyadaki padişahlarının mülküye beş barvanı yetsem, yeterdi mi sen gidese? Halibanda parvardigar, atastakziu, masaraklı yapsam beni de gereken. Dip durup, şu yeterdi mi dip durup, İbn-i Mas'ud tohtava gereken. Kül gereken. Sahabalar hayran olsa, ne mege kül dizde sorumu yapsalar benden. Dese, ne mege kül dizdese, Resulullah kül gen için küldüm deydi. Şu hadiste ayeti yatıp durup. İnlemeye durursa, ne mege Resulullah kül gereken, soramayızlar mı dese, ne mege Resulullah kül gereken dese, Allah kül gereken şu benden şu söz için. Tabassum kılıp kül gereken, Resulullah şöyle tabassum kılıp gereken, hatta ağız işleri körün gereken. Yani hiç ne sahama gelen bandası cennete girken de, şunca nasihat adım edilse, hali ki bizi tılda hazla şey yapsa ama, degen de işen kılamazsan, etken de Allah da Allah kül gereken şu bandasını kıyan işinden. Bu cennetki ahri kiralıyan kişi. Cennetki kiralıyan bandalardan, bana katta kıssalar var bu, bunun gibi derslerdi, labasa bugün inşallah adam köprüyü için Katar'ı koyarımız. Allah da Allah, bana rivayetlerde geldi, Musa aleyhisselam, cenneti bendelerinden hiç narsa omegeni kendime veresen. Yani hiç kança nimette omegeni, en az oken bendenge nimeni veresen dese, Allah azze ve celle eterken, bir bendeni Allah cehennemden çıkarırken, hali bende ne? Cennet diyor ki, dozak momegeni ortaya koyup durgende, hali bende eterken, menge Allah hiç kimi kürsetmegen keremini, merhametini kürsetti. Mende ka bahli adam yok derken. Razı mı derken? Şu haletiye. Çünkü cehennemde azablanıyat o dedi. Şimdi Allah azze ve celle bandasını bir erkeletip cennetten bir de darah çıkarıp kürsetip koyarken. Köz yet oluyor önce öyle. Bende her bir darah kararken, bir turgancaya kararken, Parvardigar o'sha daraxtni ber der ekan. Uni mevasidan yeyman, suvdan ichaman, salqinda o'tiraman desa, banda uni bergandan keyin yana ber deb so'ramikinsan desa, Parvardigar so'ramayman der ekan. Bitta o'sha daraxtni ber, yalinar ekan Alloh taolo berar ekan. Hali banda endi rozi. Endi hech narsa so'ramaydi, haqiqatan so'ramaydi. Yuragiga tushib qo'ydi. Alloh azza va jalla undan yaxshiroq da jannatni bir daraxtni ko'rsatib qo'yganda, hali banda o'zini daraxtiga qarar ekan. Hali daraxtga qarar ekan, Allohga so'z berib qo'ygan. Endi uyat so'raganidir ekan, lekin so'rar ekan. Birodarlar, Allohdan so'ramay qo'ysa achchig'i kelar ekan. So'rayverik. Million berganmiz, endi million so'rayverik. 10 pora berganmiz, endi 10 pora so'raydi Qur'onda. So'rayverik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, sizlar so'rab charchab ketasizlar, lekin Robbinglar eshitib charchamaydi deydi. Yalinib turarkan uni ham berar ekan Alloh. Endi hech narsa so'ramayman desa, jannatni qizil darvozasini oldida bitta daraxtni ko'rsatar ekan. Endi jannatni darvozasini ham ko'rsatib qo'yar ekan unga. Hali banda Parvardigor deb yana yalinar ekan. "Ey banda, hech narsa so'ramayman deding-ku." desa, Parvardigor deb yana yalinar ekan. "Karim zot, nimaga ko'rsatyapti uni?" "Beray deb, so'rasin deyapti." "Nimaga Alloh bizga jannat sifatlayapti?" "So'ranglar, beraman deyapti." Uni bergandan keyin jannatni darvozasi qizil oltindan bo'lgan darvozasini oldida turib, jannatiylarni ovozlarini, jannatni hidini, haroratini his qilgandan keyin Parvardigor endi kirsam der ekan. Alloh azza va jalla kirgizar ekan, so'radir ekan. Menga manovi, senga o'sha. Menga manovi, so'ra. So'ragani senga insonni aqli to'xtab qolar ekan. Inson pulni hisob-kitob qilib ko'ringda. Soraydi şu 5 de parmağız bundan özü kişibarlanadı. Siz akıllı şu 5 de uyağa götmeydi. Manav olsa uyağa tohtap kaladı. Şimdi ben sorasam ekin. İnsan da akıllı tohtap kalan da razı bol değil mi bende derken? Sorayan inge 5 bara var, 10 bara var degen de Musa Aleyhisselam parvardı gör. Bu hiç neresi olmayan bende çünkü neresi olsa. Hasal dadırra o gene ne olabı dese ona hali körgen köz, işken kulak yok. İnsan da akıllı bağ var mıydı dedi. Bu işin nasıl ama yani? Cennetini 8 eşiği var diyordu hadislerde. Rozadarlar eşiği, namazhanlar, sadaka kıyanlar, Allah'a da ilifak insan kıyanlar. Her bir kişini. Ana şu ayetliğinden 8 sıfattan bittesi olsa, öşü sıfat bilen, öşü eşiğinden çakırarken. Öpalancı rozadarlar kiriler bir hakkı derken. İnşallah.
Bolancı namazxonlar, kiyiler bir yakadar eken. Bitti adamda iki teyaki üç tespat cananı kolar eken. Şimdi Ebu Bekir Sıddık, ya Resulullah, sekiz teyşiden çakırlar yanam adam oladı mı? Bitti özü dese, öş kişisiz bolası da yine eken. Ebu Bekir boy bogan. Ebu Hurayra kambag'al bogan. Abdurrahman ibn Avf milliarder bogan. Bilal Habashi qoraqul kambag'al bogan. Lekin bir xil zo'r yashagan hayotda ular. Chunki ularni bir-biriga bergan qadri pul bilan bo'lmagan. Mana domla aytib o'tdi bugun mana hozir sahobalarning ba'zi tobiin hayotini. Ko'ring. Xalifaga bermagan qizini xalifaga quda bo'lmasdan bitta kambag'al uyi ham joyi ham shu balosi yo'q bo'lganiga nima qilyapti? Ularni o'lchovi to'g'ri bo'lgan. Menday bo'lish kerak bo'lsa o'lchov. Biz menday qilib olganmiz. Chiqmayapti biziki. Biziki chiqmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana hadislarda sahih hadislarda keltiriladi. Kim tahoratni olsa, mukammal qilsa va osmonga qarab turib, ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluh desa, shu kishi uchun jannatda 8 ta eshigi ochiladi. Xohlaganidan kiradi deyildi. Ya'ni tahorat degan nimatiga suv yetmay, mart qolib ketmaydi. Tahorat olganda chiqanadi qarab qo'yinglar birodarlar. Ana shu farz bo'lgan azrodan bittasi chiqanadimi? Chiqanaqa gacha deganda nima qilamiz biz? Chiqanaqa gachani tushunamiz. Bizga chiqanaqa bilan deyish kerak. To'g'rimi? Yuzimizni yuvganda qaraylik-da, ayniqsa bolalarimizga, mana shatini yuvadi. Birodarlar, tahorat tahorat bo'lmaydi, namoz bo'lmaydi. Hadisda kelishicha tahoratni mukammal qilsa va osmonga qarasa albatta. Kimimiz esimizga keladi shu narsa? Birodarlar, mana bugundan boshlab shu narsani o'zimizga bir sunnat amalda qabul qilib olaylik. Tahoratni mukammal qilasiz, bu kalimani deyarli hammamiz bilamiz. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluh. Jannatni 8 ta eshigi ochiladi, xohlaganidan kir deyiladi. Ajal, qanday o'lib qolsa shu paytda? Namozga kirib ketib o'lib qolsa. Jannati tuprog'i miskdan bo'ladi. Mushk ambar deymiz u biz mana, yoqamizga surkayapmiz, atir qilib surkayapmiz, mushk bu turpog'i shunaqa bo'ladi. Tasavvur qila olamizmi? Tasavvur qila olmaymiz. Mana qarang. Alloh azza va jalla ma'la aynun rot va la uzunun samiyat va la hatara li bali bashar. Alkama qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam insonda uni ko'rgan ko'z yo'q deyapti. Eshitgan quloq yo'q. Insonda aqli bovar qilmaydi deyapti jannatda. Ha nima yo'lni sifatlab beryapti bizga? Anhollarda asal oqadi. Sharob oqadi, oq bo'ladi, kiydi manaqa bo'ladi, xurlar bunday bo'ladi, sifatlayapti. Lekin hadisda qarasangiz, insonda aqli bovar qilmaydi deyapti. Lekin sifatlab beryapti. Hech o'ylab ko'rganmizmi shuni? Bitta misol. 2 kirgan, 1.5 kirgan bolangiz o'malab ketyapti spiralga. Yoki termosdagi qaynoq choyga. 10 so'z bor. Shu bolani qaytarish uchun kuyasan, ehtiyot bo'l. Joni achiladi, voy ehtiyot bo'l. Biz nima deymiz? Papa deymiz. Chunki ana shu 1.5 yoshda 1 yoshar bolamiz papa degan so'zni tushunadi-da, boshqa 10 so'zni qabul qilmaydi. Uni aqliga yarasha gapni gapirsa tushunadi. Alloh bizga jannatni biz aqlimiz tushunadigan so'zlar bilan ta'rif beryapti. Lekin kayfiyati qana bo'lishini Alloh biladi yana. Tushundingizmi? Ko'zim unday bo'ladi, rangim unday bo'ladi, figurasim unday bo'ladi deyaptimi? Demak, biz tushunadigan so'z bilan tushuntirib beryapti, sodda so'z bilan. Lekin asli qanaqa bo'lishini Alloh o'zi biladi. Demak, anhorda suv oqadi deganda biz chuqurni tushunamiz, suv deganda suyuqlikni tushunamiz, oqishini ko'ramiz. Lekin asli qanaqa bo'lishini hali shuning uchun hech qachon hadis, oyat bir-biriga mutanoqiz qarama-qarshi kelmaydi. Inson aqli bovar qilmaydimi, bovar qilmaydi. Uni borganda ko'ramiz inshaalloh. Shunda o'tirib gaplashganimizda inshaalloh ala surri mutaqobilin deydi. Jannatlar bir-biriga so'riladi, bir-biriga ro'baro-ro'baro o'tirib gaplashadi deydi. Alloh nasib qilsin hammamizga. Jannatdagi qasrlarda sifatlari ketadi. Jannatda shunday bir qasrlar bo'ladi, deydi Rasululloh. Ichida turgan odam tashqaridagini ko'radi, tashqaridagi ichkarisini ko'radi deydi. Prozrachni deymiz biz. U yana biz aqlimiz tushunadigan so'z bu prozrachni aytadi. Kayfiyatini kim biladi? Kim bo'ladi u qasrda? Taom yedirgan, so'zini muloyim gapirgan, roza tutgan,
odamlar uxlaganda namoz o'qiganlar tayyorlangan jannat bo'lib hisoblanadi. Tushunarlimi? Mana to'rtta sifat aytilyapti. Taom yedirgan, so'zini muloyim qilgan, roza tutgan, odamlar uxlaganda tik turib namoz o'qigan. İkitasını qilyapsiz hozir. Biram-biram odamlar uxlayapti. Ular uyg'ongan emas, ularda hayot uyqu o'zi. Biram-biram odamlar ko'zi ketyapti uyquga birodalar mana. Taom yedirdi kim? So'zlik muloyim qildi kim? Roza tutdi kim? Odamlar uxlaganda namoz o'qidi kim? Qiyinmi? Qiyin. O'shuning uchun jannatga olib kiratdi bu ish. Agar jannatga olib boradigan ish oson bo'lganda, hubbat huffati jannatu bil makarih deb aytdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Jannatilar uchun tun kun bo'lmaydi. Mana qorong'i bo'ldi. Qorong'i bo'lib yorug' tursa nima deymiz biz? Bir kun o'tdi deymiz. Jannat unaqa bo'lmaydi. Kun o'tgani qadam bilamiz. Hadislarda keladi, Allohning arshiga parda tortilar ekan. Shunda jannati yorug'ligi bir o'zgarganda, ha tun bo'pti deb qo'yilar ekan. Chunki uyqu dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'limni ukasi deydi. Jannatilar o'lmaydi, jannatilar uxlamaydi deydi. Uxlab qorom oladiganlarimiz bor-ku, 24 soat uxlaydiganlar bor. Ya'ni yaxshilab yeb oling, qiylar qolmaysiz, yaxshilab uxlab oling. Bir uxlab qayga borasiz? U shomga turaradi bir uxlab, faqat peshin bilan asr borda turish kerak. Birodalar, ko'p uyqu yaxshilik belgisi emas. Allohu la ilaha illahu al hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatun va la nawm. Allohda uyqu ham olmaydi, mudroq ham olmaydi. Nimaga uxlaymiz? Quvvat to'plashlik uchun. Nima uchun yeymiz? Quvvat to'plashlik uchun. Yashash uchun yeb, yeyish uchun. Yana ozgina derazani ochib olinglar-da. Eshitadinglar, derazani tadinglar, jinni sabr qila Alloh uchun. Yarim minut ochib qo'yinglar, havo yangilab olinglar. Hammasini ochinglar, narigilarni ham. Ochinglar sizlar ham. Ahurayinlarga ham boramiz. Jannatning mevalari yaqin. Qutufuha daniya deydi Alloh taolo. Mana ana shu Haqqo surasida keladi. Ular ana shu tilladan bo'lgan so'rilarda, ipakdan bo'lgan bolishlarga yastanib yotganlarida daraxti mevalari shoxlarini egib o'zi kelar ekan. Hattoki qo'lini bunda o'tirib uzatishlik ham mehnat ekan birodarlar. Shu mehnat ham bo'lmasa ekan jannatda shoxini tutib o'zi kelar ekan birodarlar. Ana qayga intilish kerak. Ana qayda rohat izlash kerak. Ana qayerda shun tayyorgarlik ko'rish kerak. Qo'lingni uzatish ham ish ekan u. Subhanalloh. Va zilli mamdud soya haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, jannatda shunday bir daraxt bor deydi. Uni soyasida ot mingan kishi choptirib 100 yil yugursa, soyasini kesib chiqib keta olmaydi deydi. 100 yil yurganda otliq odam soyasini kesib chiqib keta olmaydi deydi. Bu tasavvur qiling, zillan zolila deydi. Soya ustidagi soya. Birodalar, mana o'zimizni shu kunda sovutishlikka chiqargan konditsioner degan narsamiz bor. 30% foyda bo'lsa, 70% ziyon. Uchun tekka emas, salomatlikka ziyon. Lekin majrun toldi soyasida arg'ida bo'yida o'tirganmisiz? Bahtu suda bak, bahtu suda bak, salqinda ustida salqin, salqin ustida salqin. Daraxt tagidagi havoni tasavvur qilamiz. Alhamdulillah biz shunaqa bir o'lkada yashaymizki, bizda to'la fasl bor. Qorni gapirsa ham tasavvur qila olamiz, yomg'irda ham, issiqda ham, sovuqda ham. Shunaqa mamlakatlar bor. O'sha hajga borganimizda bir arab savdogar gaplashib qoldi. Sizlarda deydi, salqinlari katta-katta daraxtlar bo'lar ekan-a deyapti. Qarang, bu ne'matda biz ichida tug'ilib yashaganligimiz uchun qadriga yetmaymiz. Ularda shu xurmo daraxtimi? Salqini cheklangan. Bizda katta-katta chinorlar, katta-katta bakateriyalarimiz bormi? Buni salqinni qadri yetmaymiz ekan. Arg'imizda suv oqadi, qadri yetmaymiz ekan. Demak, jannat salqini shunday bo'ladiki, bitta daraxti 100 yil chavandoz kesib o'ta olmaydi. Jannat yuqorida dedik. Jannatga ko'tarilishlik mashaqqat.
pastga tushmak juda ham oson. Mana aytdik, kishini jannatda ham, do'zoxda ham joyi bo'ladi. Dunyoda bittasini obod qilib, bittasini vayron qiladi. Bu o'zining ixtiyorida bo'ladigan narsa. Mana endi jannat, birodarlar. Siz bilan biz qilgan ishni mukofoti emas. Tushunmadinglarmi? Bir odamni tomini yopib bersangiz, sizga pul beradi. Bu pul tomini yopib berganingiz evaziga. Endi jannat sizni qilgan amalingizga berilmaydi. Siz Allohga o'tkazib haqdor bo'lib qoluvdingiz, sizga jannatni berdi emas. Agar Alloh bandalarini qilgan amallarini taroziga qo'yib o'lchasa, birorta odam jannatga kirmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, jannatga hech kimi qilgan amali kirib ketishlikka kifoya qilmaydi dedi. Ya Rasululloh sizni kichik dedi, meniki ham dedi. Shuning uchun birodarlar, bu o'qigan namozimizga, bu o'qigan Qur'onlarimizga baho berib o'zimizdan ketib qolmaylik. Illa an yataghammani Allohu bi rahmatihi. Meni Alloh o'zini rahmati bilan qamrab olgandan keyin jannatga kiraman dedi. Agar Alloh jannatga kirgizgan bo'lsa, Alloh fazl ko'rsatdi, marhamat ko'rsatdi, rahim qilib kirgizdi. Endi agar Alloh do'zoqqa solgan bo'lsa, zulm qilmadi, adolat qildi. Demak, jannatga rahmati bilan kirgizadi, jahannamga zulm qilib emas, adolat bilan kirgizadi. Agar Alloh hammani qilgan amalini adolat bilan hukm chiqarsa, hamma jahannamga tushadi. Mu'minlarga adolat qilmas ekan, kofirlarga adolat qilar ekan. Lekin bu adolati jahannamga tushishiga olib boradi. Mana jannatilarda haqida gapiradigan bo'lsak, hadislarda keladi, jannatilarning bo'yi otasi Odam alayhissalomning bo'yidagi 60 metr bo'ladi deydi. Yoshi erkaklarni 33 yoshda deyiladi. 33 yoshliklar. Ko'rib qo'yinglar yoshingizlarda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatilarning surati Yusuf alayhissalomdagi chiroyli bo'ladi hammasiniki. Ovozlari Davud alayhissalomnikidagi shirin mayin bo'ladi deydi. Birorta xunuk inson bo'lmaydi, birorta bir ovozi xunuk kishi bo'lmaydi. Hamma bir xil chiroyli suratda kiradi. Jannatilarning quvvati har bitta kishiga moncha xur beriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xurlar haqida gapirsa, sahobalar, ya Rasululloh, kuchimiz yetamikin? Deganda har bitta kishiga dedi Rasululloh, 100 ta erkakda quvvati beriladi bu yerda dedi. Xijolat qilmaydi farzandlarimiz. Chunki birodarlar, jannatda mevaga qo'l uzatishlik ish ekan u. Alloh shu problemani ham hal qilib qo'yibdi-yu, bu problemani hal qilmaydi deysizmi? Birodarlar, ana qayga intilish kerak. Ana. Uy quryapsiz. Qurdingiz, 30 ga kirib uy soldingiz. Necha yil yashamoqchisiz shu uyda? Choplayotgan pulingizni qarang. Yana bir 20 yil yasharsiz. Boring 40 yil yasharsiz. 40 yil yashaganingizga 40 ming dollar solayapsiz. Yana bir yildan keyin u moda eskib qolyapti. Oxiratdagi yuzga qancha sarfladingiz? Qabrizga. 30 yil o'qib o'qibsiz va qo'limda dedi bir olim shogirdiga. Nimani o'rgandingiz 30 yilda desa, 6 qator so'zni o'rgandim dedi. Nimani o'rgandingiz? Yer yuzida o'maraganki jonivor bor, rizqi Allohning zimmasida ekan. Rizq haqida g'am qilmadim dedi. 30 yilda 6 qator so'zni o'rganib o'qibdi, o'qibdi va o'qibdi. Kirgizibdi mo qalbiga. Rizqini Allohning qo'lida ekan, g'am qilmadim dedi. Ikkinchisi nima desa, innamal mu'minun ikhva debdi Alloh. Hamma mu'min aka-uka debdi. Birorta mu'minga qalbimda g'illag'ashligim yo'q. Mag'ribdagi bitta musulmonga yomonlik yesa, xafa bo'ldim, xuddi o'zimga aytgandek, mashriqdagiga xursandchilik yesa, menga aytgandek xursand bo'ldim. Yaxshi, yana nimani o'rgandingiz? Har bitta kishini do'sti bo'lar ekan deydi, shogird aytayapti domlasiga. Meni do'stim ibodat ekan deydi. Bular chiqasi do'stmas ekan deyapti. Ishonaveringlar, chiqasi do'stmas. Chunki bu do'stlar qabr ustida turib, ustiga turpo tortib qo'yib ketishib yuboradi. Lekin ibodat degan do'st bor ekan dedi. Men bilan qabrga kirar ekan, ko'prikda oldi turar ekan, tarozida turar ekan, jannatga kirar ekan dedi. Zo'rnas olgan. Keyingisi. Keyingisi har bitta odamni dushmani bo'lar ekan. Meni dushmanim shayton ekan, shuni tushundim dedi. Keyingisi har bitta odamda uyi bor ekan, meni uyim qabr ekan. O'sha uyni obod qilish harakat qildim. Qabrga kirdingiz, qiyomatgacha necha yil bor? Oxirgisi desa, har bitta odamda xaridori bor ekan. Meni xaridorim Azroil ekan dedi.
xuddi kelin kuyoviga yasanib-sonib doim tayyor bo'lib turgandek, qachon ajral kelsa, ketdik deb ketadigan bo'lib tayyor bo'ldim. 6 qator narsani o'rgandim 30 yilda deydi. Biz 3 minutda eshitib qo'ydik. U 30 yil amal qilgan bunga. Yo'q, jannatilarni gaplashdik, razmerlarini. Jannatilar uxlamas ekan mana aytdik. Chunki uyqu o'lim ukasida yer. Mana Imom Alboniy keltirgan ekan kitoblarida. Mana Alloh taolo odam alayhisolamni jannatga yaratgandan keyin, ey odam, siz bu yerda och ham qolmaysiz, yalang'och ham qolmaysiz. Chanqamaysiz ham, o'lmaysiz ham, tirilmaysiz ham dedi. Mana jannatga kirgan odam och qolmas ekan, chanqamas ekan, uxlamas ekan. Unda nima uchun yeydi? Ya'ni och qolmaysan deb biz nima uchun yeymiz? Och qolganimiz uchun yeymiz. Jannatda nima uchun yeyiladi unda? Nima uchun ichiladi? Rohat olish uchun, lazzat olish uchun ekan. Mashatda lazzat bo'lar ekan, badanga o'tgandan keyin axlat najosat chiqmasdan mushki ambar bo'lib chiqib ketar ekan teridan. Bu yerda problema bo'lmaydi, birodarlar. Siz har qanday problemani tasavvur qilingda, Alloh taolo juda zo'r qilib yechib qo'ygan bo'ladi uni. Sahobalarda tobiyinlardan birini bolasi yahudiylarda bir matematika ilmini o'rganayotgan bo'ladi. Ularda bir ilm bo'lgan ekanda. Shu o'tirsa haliga shagird bola, tobiyinlar bolalardan. Yahudiylar oqsoqollari ha bu musulmonlarga gapi bo'lsa jannatga kirganda yeb ichsa najosat bo'lmas ekan. Qanaqa qilib bo'ladi bu? Abizatimdan chiqish kerak najosat. Qanday bo'ladi deganda hali yosh yigit odob bilan suhbatingizga aralassam ma'lumi degan ekan. Nima ma'lumi desa. Mana sizlar ham oqotingizlar ekan degan ekan. Yeganinglarda hammasi chiqib ketadimi? Desa, yo'q. Nimaga hammasi chiqmaydi? Ha, badanga keragi tarqab, badanga singib oshcha chiqib ketadi desa, ha, dunyoda yeganingiz badaningizga tarqashi mumkin bo'lsa, ha, jannatdagini yesiz, najosat chiqmasdan badanga tarqab ketishi nima ajablanarli hol bor degan ekan. Ya'ni aytaymanmi, biz problema tasavvur qilayotgan Alloh taolo biz tasavvur qilishimizdan ko'ra chiroyli qilib hal qilib qo'ygan. Ana akalar, vatanimiz qayer? Mana vatanni sevmoq hammamiz bilamiz. Meni tug'ilgan joyim shu shahar bo'lsa, meni vatanim. Otamni tug'ilgan joyi, opadadam tug'ilgan, xullas, katta otamiz qayerda tug'ilgan bo'lsa, o'sha vatan. Hammamiz otamiz qayerda yaralgan? Vatan qayer ekan? Ana. Demak, jannat sevish nima ekan? Iymondan ekan. Bu siz bilan biz uchun yerda yashashlikka berilgan vaqtincha vatan. Ona uy ham vaqtincha, birodarlar. Bu chiroylar, bu aql, bu jasadlar ham nima? Jannatda jannatilarda bozori bo'lar ekan, birodarlar. Bozor bo'lar ekan jannatda ham. Bu sahih hadislarda kelgan. Jannatilar o'zlarining ahllaridan chiqib to'planadigan juma kunida bozorga borar ekan, o'zaro hayotda bo'lgan ishlarni o'tirib gaplashib suhbatlashganda shamol esar ekan. Shimol tomondan deyilgan. Alloh alam. Shamol eskanda haligilarda chiroyiga yana chiroy qo'shilib uyiga qaytib borsa, uydagi ahllari chiroylar yana ham ziyoda bo'lib qaytib kelsalar deb kutib olar ekan. Bozor bo'lar ekan. Jannatilarga beriladigan ne'matlar mana juda ko'p aytilgan. O'zi ilot imkoniyat darajasida qisqartirib gapiryapman bu narsalarda. Xurlar bor ekan mana oxirida. Va kawa'iba atroba. Va ka'san dihaqa. La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Jannatilar hech qachon maza bemaza gap, xuda behuda so'zlarni eshitmas ekan. Chunki bu ham mashaqqat ekanda bu eshitlik. Xurlar beriladi. Ularni suyoylar ko'rib turadi terisidan. Rangi chiroyliligidan deydi. Lu'lu maknun deydi, yashirilgan gavhardek tuxumdek deyiladi. Rangi oppoq bo'lar ekan, birodarlar. Ko'zlari oq ko'zlardek bo'ladi deydi. Yashirilgan tuxumdek bo'ladi rangi. Nimaga yashirilgan tuxum? Ulamolar shu oyatlar tasdiqlab aytadiki, agar o'rmonda katta bir daraxt bo'lsa, juda bir balad daraxt bo'lsa, buni ustiga faqat eng katta qush in soladi deydi. U inga faqat qush chiqa oladi va o'zini qo'ygan tuxumini ko'rishligan faqat shu qushga berilgan. Xuddi shunga o'xshagandek, yashirilgan degani xur ayinlarni hojasidan boshqa hech kim ko'rmas ekan. Mana avvalgi suhbatlarda ham aytganmiz. Bir musulmon odam uyiga bir mehmon kelsa, to'xtab turinglar, qo'shib bo'lib turinglar deymiz. Chunki bizning qurgan uylarimiz
Hani to'y to'rkunda rashoti bilan qurganmiz. Sani keng bo'lsa, o'rtada davra bo'lsa, ha? Islomiy hovli qana bo'lardi? Ichki hovli bo'lardi, tashqi hovli bo'lardi. Ayollar ichki tomonda bezovta bilan yashayoradi, kelgan mehmon tashqi hovlidan kelib ketaveradi. Eskilarda solgan uy. Hozir endi sani kerak bizga. Endi sani kerak bo'lgan uyga bir mehmon kelsa, to'xtab turinglar, hozir poshob turinglar deymiz. Chunki poshob turinglar deyish kerak-da musulmon odamda nima bo'lish kerak? G'ayrunli bo'lish kerak. Endi jannatda poshob turinglar ham deyish bo'lmas ekan. Men sizni jannatingizga kirmoqchi bo'lsam, inshaalloh falonchi voy demas ekanman birodarlar. Shunday bosirib kirib kelaveraman ekan. Bu yonida xo'ri turgan bo'lsa bezovta bo'lmas ekan, chunki bezovta bo'lish ham problema ekan. Alloh shunday qilgan ekanki, buni xo'ri faqat o'ziga ko'rinar ekan. Kirib kelaverasiz meni jannatimga. Ko'ryapsizmi? Biz aqlimiz bovar qilmaydigan qilib Alloh taolo hal qilib qo'ygan chiroqli bu muammolarda. Muammo bo'lmaydi jannatda. Ana qayga intilish kerak birodarlar. Biz pulim ko'p bo'lsa, iqtisod muammoni tugadi, mashina muammoni tugadi, uy problemam tugadi deb yechyapmizmi? Problema tugamaydi birodarlar. To'g'rimi? Million berdimi? Millionlik ham keladi. 5 ming so'm pulingiz bor edi, o'lchovingiz 5 mingligida. 5 ming narsaga ko'nardingiz. Endi 5 ming dollar bo'lgandan keyin u qarish nima bo'ladi? Endi misol 20 litr trubada kelsa, 20 litrda chiqib ketish kerak. Haligi 10 litr trubada kirayotganlar 25 litr trubada kirayotga qarab bunga ko'p kiryapti deydi. Chiqib ketayotganini ko'rmaydi-da. 25 litr trubada olayotgan 25 litrda chiqarayotganligini o'zi biladi. O'shuning uchun yetmaydi unga ham. Bu only faqat undagini kirganini ko'radi. Xurlarda najosat degan narsa bo'lmaydi. Hayz nifos degan narsa bo'lmaydi. Axlat degan narsa bo'lmaydi. Hid yomon xushxud degan narsa bo'lmaydi birodarlar. Ular doim tayyor bo'ladi va har safar deydi, bikir bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qizlik holatda bo'ladi deyiladi. Kishilarni qilgan amallariga qarab Alloh taolo ularni sonini belgilab beradi. Rivoyatlarda keladi, bitta xurga, bitta xurga 100 ta cho'ri beriladi deyiladi. Cho'rilar ham mana shu ayolning o'rnida hojasiga xizmat qiladi. Agar shu cho'rlardan bittasini dunyo osmoniga chiqarib qo'ysa deydi ulamolar. Buni chiroyliligidan Alloh shunikin deb sig'inib olish darajasida chiroyli bo'lar deydi. Xur aynlarda og'zidan bitta so'lagi dengizga tushib ketsa, dengiz suvi shirin bo'lib ketadi deydi. Birodarlar, aqlimiz bovar qilmaydi haqiqatan. Lekin ana shu mukofot, ana shu joy bizni kutib turibdi. Alloh subhanahu va taolo jannatingizni jannatga, do'zoxingizni do'zoxga hukm qilib bo'lgandan keyin, jannatingizni kutganidan ham so'ragandan ziyoda qilib bergandan keyin ularga beradigan eng katta ne'matini ro'baro qiladi. Alloh azza va jalla jannatingizga rozi bo'ldinglarmi deb so'rar ekan. Ular albatta rozi bo'ldik deyishar ekan. Bundan ham kattarog'ini beraymi der ekan Alloh. Parvardigor bundan kattaroq yana nima bor desa, bugundan boshlab men sizlarga hech qachon g'azab qilmayman, meni g'azabim sizlarga bo'lmaydi der ekan. Alloh men sizlardan rozi bo'ldim der ekan hammadan. Jannatingizlar jannatda ne'matlarga yaslanib, cho'milib, ko'milib yotganlarida jannat ustida bulut suzib kelar ekan. Oppoq bulut kelar ekan, mana shu oyatni tafsirida keladi. Hamma jannatingizlar bulutga qaraganda bulut ochilib Salamun qawlan min robbir rohim degan parvardigorni jamolini ko'radi ular deydi. Alloh yuzini ko'ramiz birodarlar. Umid qilinglar. Duolar ijobat bo'ladigan tunlarda o'tirib biz duo qilinglar. Allohni jamolini ko'rishlikda. Ibodat uch xil bo'ladi deb aytdim. Bittasi do'zaxdan qo'rqib ibodat qilsa, bittasi jannatni orzu qilsa, bittasi Allohni o'zini ko'rishni ibodat qilar ekan. Allohni jamolini ko'rishni tasavvur qilinglar, aqlimiz olmaydi. Alloh subhanahu va taolo mana mahluqotlarni yaratib turib, go'zallikni yaratgan ekan, chiroyda. Ikkiga bo'lib turib, yarim qismini Yusuf alayhissalomga bergan ekan. Qolgan yarmini butun mahluqotlarga sochganda qanaqa chiroyli ayollar, chiroyli erkaklar, chiroyli hayvon, chiroyli manzaralar bor. Endi ikkita chiroyni bittasini o'zi olgan Yusuf alayhissalom qanchalik chiroyli ekan? Yusuf alayhissalom qissasini o'tdik. Devorga yaqin yurganda devorga yorug'i tushar ekan. Go'zalligi shu darajada bo'lgan ekanki, qotta ana aydiyahunna deydi. Ana shu vazirni xotinini ayollar ma'lumot qilganda, vazir ayoli ana shu ma'lumot qilgan ayollar to'plab turib, qo'llariga pichoq, taxtakach go'shtni berib turib, kir uladi olaydi ekan. Falamma ra'aynahu akbarnahu. Uni ko'rganda
qotib qolishdi-da, "Ma hada bashara in huwa illa malakun karim." Bu odam emas bu. Bu farishta yurish turib, kesayotgan go'sht tugab, qo'lini qiymalashni boshlashdi. Qotoa degani bitta kesdi, qotoa qiymaladi. Aql uchganligidan, farosati uchganligidan Yusuf alayhissalomning chiroyiga qarab, qo'lini kesayotganligini sezishmay qoldi. Narxoz bersa sezmaydi odam, narxozdan o'tib tushgan ekan. Ya'ni o'zi kesyapti. Bu chiroyni ko'rib turib, mas bo'lib qolganligidan. Endi shu chiroyni yaratgan Alloh azza va jalla o'zi qanday chiroyli ekan. Mana buni intilaylik birodarlar. Mo siz bilan biz dunyo matosidan mujjal qilib olgan narsamiz yo yetamiz yo yetmaymiz. Endi yetganingizdan keyin xotirjam bo'lmaysiz shu bu chatoqda, keyingisi ko'rinadi. Allohning jamolini ko'rishlik maqsad hamchi birodarlar, jannatga kirib olishmasdan. Maqsad Allohning jamolini ko'rishlik. Shunda Allohning jamolini ko'rganda insonlar shunday xushdan ketib 1000 yil yotar ekan. O'zlariga kelgandan keyin Parvardigor mana bu ne'matlaring yana bir marta jamolini ko'rsatdilar ekan. U ne'matni oldida bu biz tasavvur qilgan ne'matlar sarachaq qilgan arzimay qolar ekan. Dunyoda ham birodarlar. Qoling ko'chi jannatdagi ne'matlarni dunyodagi ne'matlarga o'xshatsak, shuncha ne'mat hammasini olib xotirjam bo'lmayapti odamlar. Dunyoda o'zida Allohga muhabbat qo'yib, Allohga oshiq bo'lib yashayotgan odamni qarang-da agar bo'lsa hayotingizda. Mana sahobalar bo'lgan ekan. Shish narsasi yo'q bo'lsa ham zo'r yashayotgan ekan. Afif bo'lgan ekan, birovga danatib ming'illamagan ekan. Chunki asosiy narsani topgan ekan. Allohga oshiq bo'lgan ekan, Allohga muhabbat qo'ygan ekan. Mana endi birodarlar 40 daqiqadan o'tib qoldi. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan qissani mana oxirgisi. Ana shu jannatga oshiq bo'lgan, oxiratdagi uyini vatanda bilgan kishilarning hayotidan bir lavhani gapirib beramiz inshaalloh. Derazani ochib ozgina havo almashtiringlar. Ochinglar. Sabr qilinglar birodarlar, ozgina ochib qo'yinglar. Mo o'rtadagi havo yetmayapti, uxlab qolyapti. Bir minut tursin keyin yopib qo'yasizlar. Eshitadi, jini sabr qilinglar birodarlar. Inshaalloh keyingi Ramazonga o'lmasak, issiqqa chiqib qolamiz ekan. Ehtimol ona navbat ustida o'tarmiz ehtimol mavzularda. Eshikni ochib zeriktirmaymiz lekin. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Abu Qudoma Shomiy. Tarixda o'tgan ulug' insonlardan. Olimlardan, Alloh yo'lida jihodda umrini o'tkazgan kishilardan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda masjidda o'tirganlarda bir to'p kishilar kelib, "Ey Abu Qudoma, siz juda ko'p g'azovatlarda, juda ko'p janglarda ishtirok etgansiz. Mana shu g'azovatlarda ko'rgan eng sizni qoyil qoldirgan bir qissani gapirib bermaysizmi?" deganda u kishi labbay deb javob berdi. Madina atrofidagi ba'zi Ruqqo degan shaharlarga biriga kirdimda tuyo olmoqchi bo'ldim. Alloh yo'lida jihod qilishligi uchun, yuklarni yuklashligi uchun tuyomoqchi bo'lib kirgan paytimda va masjidga borib, odamlarni Alloh yo'lida jihod qilishlikka rag'batlantirdi, da'vat qildi va o'zini o'tirgan hujrasiga borib o'tirganda bir ayol kishi kelib chaqirdi. "Abu Qudoma, sizmisiz?" dedi. "Ha, men" dedi. Har ayol kishi yuzini to'sgan holatda keldi va aytdiki, "Siz odamlarni Alloh yo'lida jihodga da'vat qilyapsiz ekan va ularni mana shu narsaga shijoatlantiryapsiz ekan. Men ayol kishiman. Alloh menga hech qaysi ayollarga bermagan chiroyli bir sochni ato etdi. Alloh yo'lida infoq qiladigan boshqa narsam yo'qligidan, Alloh yo'lidagi g'ozilarga bir yordam bo'lsin deb sochimni qirqib, undan bir ip to'qidim. Shuni oling, Alloh yo'lida sizga bir asqatar. Shoyat Alloh yo'lida unga bir chang tegsa, Alloh taolo shu sufayli meni gunohlarimni kechirib jannatga kirgizsa. Men deydi beva tul xotinman deydi. Erim va og'a-inilarim Alloh yo'lida shahid bo'lishgan. Bir dona o'g'lim bor deydi. O'g'limni qo'shib bermoqchi edim 15 ga kirgan o'g'lim deydi. Lekin safarga ketib qoldi. Lekin siz ketib qolguningizcha kelib qolsa qo'shib berib yuboraman deydi. Abu Qudoma bu ayol kishining tazg'iyasini ko'rib hayron bo'ldi.
ipni oldi, hali aytdiki, ko'zimi oldida birorta bir idishingizga solib qo'ying, esizdan chiqib qolib ketmasin. Ko'zini oldida olib bordi, tuyaga ortadigan qopiga solib qo'ydi, hay ayol kishi chiqib ketdi. Ya bu Qudoma, mana erim vafot etgan, o'g'lim bor dedi. 15 ga kirgan dedi. Qur'on tilovatini zo'r o'rgangan. Chavandozlikni, kamon otishlikni zo'r biladi. Qoyim tunlarda, kunduzlar ro'zador. Yoshi 15 ga kirgandi. Safarlarga sizga qo'shib bera olmayapman. Agar bo'lganida sizga qo'shib berardim va Allohni yo'lida hadiya qildim bu balani dedi. Sabot qarang, eri aka-ukalari ketibdi, endi o'g'lini ham qori bo'lgan, olim bo'lgan, soyim bo'lgan balasini Alloh yo'lida hadiya qilyapti. Abu Qudoma ana shu ipni oldi va birodarlar bilan ertasi kuni yo'lga chiqqanda, shaharcha chetiga chiqqan paytda orqasidan bir yigit chavandoz, "Ey Abu Qudoma, shoshilmang, to'xtab turing" deganicha ot choptirib kelar edi. Abu Qudoma birodarlariga, "Sizlar yurib turinglar, men qaraychi kim ekim" dedi. Haligi otliq keldi-da, yuzi to'silgan edi, keldi va otdan tushib, meni quchoqlab bag'riga bosib, "Siz bilan safarga chiqishlikdan meni mahrum qo'ygan Allohga hamdlar bo'lsin. Meni noumid qilib qaytarmadi. Alhamdulillah sizga yetib keldim" dedi. Shunda Abu Qudoma, "Birodar, siz kim bo'lasiz? Sizni tanimayapman. Yuzingizdagi pardangizni olsangiz" dedi. Yuzdagi niqobini oldi. Va yuzi ana shu 14 kunlik Badr kechasidagi oydek to'lgan, yuzida yaxshi inson ekanligini alomatlar ko'rib turgan 15 ga kirgan yigit edi deydi. Aytdi, "Meni tanimayapsizmi" dedi. Abu Qudoma aytdi, "Yo, tanimayapman" desa aytdiki, "Men" dedi, "soch bergan, ana shu ip bergan ayolni o'g'liman" dedi. "Otang bormi" dedi. "Otam Alloh" dedi, "shahid bo'lgan" dedi. "Onangchi" dedi, "onam bor" dedi. "Onangni rozi qilgin" dedi. "Onam o'sha ipni bergan ayol" dedi. "Va meni" dedi. "Meni, ey Abu Qudoma, uydan chiqaryatib aytdiki, o'g'lim, otalaringiz oldiga shoshiling. Alloh yo'lida shahid bo'lgan otalaringizga Alloh sizni hamroh qilishligini so'rang va dushmanga ro'baro-ro'baro bo'lganingizda orqaga chekinmaslikka qasd qiling va shahid bo'lsangiz, qiyomatda shafoatingizni menga bo'lishini Allohdan so'rang" dedi. "Ey amaki" dedi bu yigit, "meni yoshimi kichkinaga qarab turib meni qaytarmay orqaga. Men otni zo'r minaman, kamonni zo'r otaman, qilichni zo'r o'ynataman. Qoriyman, Rasulullohning sunnatini to'liq bilaman. Meni shahodatdan, shahidlikdan man qilmang" dedi. "Otam va og'a-inilarimni oldiga borishlikdan meni to'smang" dedi. "Eshitdim, shahid o'zini oilasidan 70 kishini jannatga yetalab kirib ketishlikka qodir bo'ling. Mana shu marhamatdan meni mahrum qilmang" dedi. "Sayyidi va Mavlay, onam meni kuzatib chiqaryapti, bag'riga bosib, Parvardigorim, Mavloyim bir dona bo'lgan, ko'zimni quvonchi bo'lgan, qalbimni cheshagi bo'lgan farzandimni seni yo'lingda jo'natyapman, hadiyamni qabul qiling" dedi. Abu Qudoma bu yetti so'zini eshitib, yuraklari ezilib yig'laydi. Onasini quvvatiga, toqatiga va yigitning yoshligini qarab turib yig'laydi. O'zlariga hamroh qilib olgandan keyin safarga yurishadi. Bu yigit ketguncha Allohning zikrida bo'lib, kunduzlar roza tutib, kechki payt iftorlikka ularga ovqatlarni qilib, "Ot minsak, ichimizda eng zo'r ot minadigan o'sh chiqdi" deydi. "Kamon otsak, eng kuchli ot otadigan shu chiqdi" deydi. Shu yigit, 15 ga kirgan yigit bizga iftorlik tayyorlagani borib ovqat pishirdi-da, ovqatimiz kech qoldi deydi. Borib qarasam, yigit ko'p xizmat qilganligidan ovqat qozonda qaynayapti, charchaganligini o'tirib yotib uxlab qopti deydi. Qarab tursam, hali yigit deydi, tabassum qildi, uxlayotgan yigit. So'ngra og'izlari ochilib kuldi, hatto xoholaganda uyg'onib ketdi. Meni ko'rdi-da, "Nima uchun kuldingiz?" deb so'raganda yigit aytib berdi. "Tush ko'rdim" dedi. "Tushimda ko'm-ko'k bog'da yurgan edim. Bog'da kezib yurgan paytimda kumushdan bo'lgan qasrni ko'rdim. Derazalari gavhardan, javhardan edi, durdan edi. Eshiklari oltindan edi va ipakdan bo'lgan pardalari bor edi qasrda. Shunda ana shu qasr ichidan parda ko'tarildi-da,
ikkita joriya chiqdi-da, yuzlari to'lin oyda chiroyli bo'lgan, xush kelibsiz deb meni ichkariga taklif qildi deydi. Haligi joriyaga qo'l uzatmoqchi bo'lsam, shoshilmang, shoshilmang. Sizga atalgan marziya ichkarida biz faqat uni cho'rilar xizmatkorlarimiz dedi deydi. Shoshilmang. Shunda bir ikkinchisiga aytdi, bu ona marziyani kuyovida dedi. Bir-biriga pichirlab turishdi. Mana aytdik, bitta xurga 100 ta cho'ri beriladi. Shu cho'rilar gaplashyapti. Marzi ichkaridagi marziyani kuyovi shu bo'ladi deb bir-biriga pichir-pichir qilishdi. Ichkariga yetalab olib kelishdi meni deydi. Shunda ichkariga kirdim. Varoparamda bir oltindan bo'lgan qasr bor edi. Qizi oltindan bo'lgan qasr. Uni oq kumushdan bo'lgan so'risi bor edi. Ustunlari bor edi. Olt durgar holi bezalgan. Ustida xuddi go'zalligi quyoshdek nur taratib turgan bir xur o'tirardi deydi. Tushunib beradi bu yigit. Agar Alloh sobit qilmaganda aqlimi aqldan ozib qolishlik darajasida chiroylik so'z bilan ta'riflab bera olmayman uni deydi. Oldiga bordim, borganimda aytdiki, bu xur Marhaban bek, va ahlan va sahlan ya valiyallohi va habibuhu. Ey Allohning do'sti, habibi, xush kelibsiz. Men siz uchunman, siz men uchunsiz. Uni qo'limga cho'zib, bag'rimga bosmoqchi bo'lgan paytimda Allohga qasam, ey Allohning do'sti, siz uchun bunday xunuk ish yarashmaydi. Siz bilan uchrashuvimiz ertaga peshinda dedi. Shunda xursand bo'lib, kulgan duog'anib ketadi. Birodarlar, bu rivoyat emas bu. Nabuqudoma, ey Habibim, juda yaxshi narsani ko'ribsiz. Inshaalloh bu yaxshilik dedi. Va tong otganda dushman bizga hujum qildi. Biz hali o'zimizni epaqaga keltirgunimizcha hali yigit otini mindida ulachiga qarab kirib ketdi. Bir qanchasini o'ldirib bo'ladi orasiga kirganda orqasidan ot choptirib kirdim va otidan ushlab tashqariga tortdim. Balam, sen yoshsan, urushda makr-hiylasini bilmaysan, ichkariga tortib turib seni shahid qilishadi. Qayt orqaga deganda u yigit aytadi, "Ey amaki, axir Alloh taoloni, agar sizlar dushmanga ro'baro kelsanglar, orqangizni qilib qochmanglar degan oyatni eshitmaganmisiz?" deb oyatda gapirib turganda dushman hujum qildi, biz ikkiga bo'lib tashladi deydi. Jang tugab, ikki qo'shin tarqagan paytda yaradorlarni qidirdim shu yigitni topishlik maqsadida. Ana shuni istab yurganda otlarni o'liklarini ostida bir yigit turardi. "Ey amaki, ey amaki, Alloh tushimni rost qildi." deyotgan yigitni ko'rdim. Qo'llari singan, yarador bo'lgan, yuzlardan qon oqqan, loy bo'lib turpoqlar betiga sol kelgan holatda yotardi deydi. Yugurib bordim, turpoqlarini, loylarni ko'ynagimdan artsam, "Amaki, ko'ynagingizni artmang, o'zimi ko'ynagim bilan arting." Chunki shahid bo'lgan o'g'lini kiyimini qonga belanganini ko'rganda onam ishonadi. "Amaki, men sizga kecha aytib bergan xur boshimda turibdi" deydi. Ustunda turibdi. Ruhimi chiqishligini kutyapti. "Ey Allohning habibi, tezroq chiqing, tezroq chiqing. Men mushtoq bo'lib kutib turibman sizni" deyapti deydi ustunda. Shunda hali bolaning yuzidagi qonni artib turib aytadi, "Ey bolam" deydi. "Qiyomat qoyim bo'lganda shafoatingga oladigan kishilar ichida meni ham esdan chiqarib qo'ymagin. Seni men yetalab keldim shu yerga" dedi. Yigit aytdi, "Sizdek kishilar unutilmaydi" dedi. "Amaki, agar Alloh sizni yurtingizga qaytib borishingizni nasib qilgan bo'lsa, onamni toping va aytingki, Alloh sizni hadiyangizni qabul qildi. Alloh duoingizni ijobat qildi. Sizdan akam va inalarimga salom aytaman va Alloh huzuringizda shafoat qilishini Allohdan so'rayman. Va uyga borganingizda amaki, 10 yashar singlim bor" deydi. "Har safar safar ketayotganimda meni kuzatib qolardi" deydi. "Va ketayotganda, bu safar ketayotganimda aka, uzoq ketmang, bizni tashlab qo'ymang yolg'iz. Otamiz va boshqa aka-ukalarimiz ketdi. Siz bizni tashlab ketmang" deb kuzatib qolgan edi. "Shunga xabar yetkazib qo'ying" dedi.
Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadur rasululloh dedi-da, hada ma'adan rasul va ma'adan Alloh va rasuluhu va sadaqalloh va rasuluhu. Bu Alloh va rasuli bizga va'da qilgan narsa, Alloh va rasuli va'dasidan chiqdi dedi-da, shahid bo'ldi. Kiyimlarini oldi bu xudoma va jihoddan keyin yurtiga qaytib bordi. G'amim dedi. Ana shu xonadonni topishligida. Chiqib qarasam, bir 10 yashar qiz kelayotganlardan so'radi dedi. Qadan kelyapsizlar? Ha, jihoddan kelyapman. Qaysi yurtdan? Falon yurtdan. Men akam ham ketganini ko'rmadinglarmi akamni? Kutyapti akasini. Bordi, so'radi. Kim edi aking? Akam falonchi edi. Uyiga yetalatib olib bordi. Hali ayol Abu Qudomani tanidida, "Ey Abu Qudoma" dedi. "Siz menga xushxabar bilan keldingizmi yo ta'ziya bildirgani keldingizmi?" Alloh rahmat qilsin sizni. Xushxabar nima yo ta'ziya nima? Agar siz o'g'lingiz dushman bilan ro'baro bo'lib, orqasiga qarab qochib ketdi, o'g'lingiz shahid bo'lmadi desangiz, bu ta'ziya bildirganingiz bo'ladi. Yo agar Alloh meni hadiyamni qabul qilgan bo'lsa, bu xushxabar bo'ladi dedi. Unda xususan bo'ling, Allohning hadiyasi qabul qildi dedi. Shunda singlisi eshitdi shu gapni-da, bitta dotta dedi-yu, shu yerda taslim bo'ldi jonim. Taslim bo'lishligidan burun qizga aytdiki, "Aka sizga salom aytdi va Allohga sizni omonat topshirganligini aytdi" deganda eshitdilar, o'sha yerda jon taslim qildi. Onasi borasini ko'tarib ketirib o'rtada keladi, ichkariga kirib ketdi, eshikni bekitdi, Abu Qudoma javobdi, xayrlashib uchun kutib turdi, turdi chiqmadi, kirsa onasi ham shu yerda jon taslim qilgan bo'ladi. Jannatga oshiqlar shunday bo'lgan ekan birodarlar. Alloh yo'lida erini, og'aynilarini fido qilgan ayol Allohning bir diydoriga, jannatiga yetishlik uchun bir dona o'g'lini Alloh yo'lida qurbon qilgan ekan. Ya'ni har qanday bir ulug' inson orqasida onalari turadi. Onalari qanday tarbiya qilsa, xuddi shunday bo'ladi. Siz bilan biz erkak kishilar ko'chib yuramiz, qonini boqish kerak, ustini qilish kerak deymiz, tarbiyasi bilan beparvo qolamiz. Bomdod yo'g'otadigan, peshinini o'qidingmi, asrini o'qidingmi deydiganlar bu ayollarimiz. Ayollarimiz kim bo'lsa, bizning farzandlarimiz o'shi bo'ladi. Esimizdan chiqmasin. Jannatga oshiqlar shunday bo'lgan ekan. Bir dona bolam qoldi, xizmatini qilsin demagan ekan. Allohning roziligi yetsin, meni nima qilsin? Boqsin demayapti katta bo'lganda. Qariganda qo'yga qo'yga shegisin. Ha? Sanatoriyaga olib borsin, maqsadi bo'lmagan ekan bizga o'xshab. Shahid bo'lsin. Allohning huzurida shafoat qilsin. Akasi ota amakilarning oldiga borsin. Birodalar, kim nimani orzu qilsa Alloh shunga yetkazar ekan. Biz dunyo matosini qasd qiladigan bo'lsak, Alloh azza va jalla albatta yetkazadi. Agar oxiratni umid qiladigan bo'lsak, unga ham yetkazadi. Dunyo degan Alloh taqdir qilib qo'ygan. Jannatga oshiqlar shunday bo'lgan ekan birodalar. Alloh taoladan so'raylik biz ham jannatda. Agarchi biz unga loyiq amal qila olmayotgan bo'lsak ham. Abu Qudoma Shomil qissasi mana shunday ibora birodalar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.